Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mening ismim Jahongir. Cherry Limonad avtosalonida sotuv menejeriman va hozir sizlarga avtomashinalarimiz narxlarini birma-bir aytib o'taman. Ushbu ko'rib turgan avtomashinangiz Tiggo 2 Pro, ayollarimizning eng sevimli mashinasi. Bir turbina motor, 102 ta ot kuchi va shahar ichida 5 ta расход i. Salonlari эко кожа, бесключевой доступ, o'zining monitorlari va plyutda заводить bo'ladi. Undan tashqari 400 litr bagaj hajmi, bemalol yuklaringizni olib yurishga yana ham yaxshi imkon beradi. Motorimizga 5 yil garantiya yoki 152 ming kilometr sizlarni Chery avtosalonining dilerlaridan. Tiggo 7 birinchi pozitsiya avtomashinamiz. Ko'rib turganingizdek, ranglari oppoq, xohlagan ranglaringizni yana ham chiqarib beramiz. 1.5 turbina motor, 147 ta ot kuchi, LED faralar, 18lik balon diskalar bilan. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Дождь datchik hamda oynalarda issiqlik нагреватель lari bor. Bundan tashqari Tiggo 7 ning barcha pozitsiyalariga 40 million so'mlik sof foyda bilan sotib olishlaringiz mumkin. Ekologik кожа dan ishlangan keng bar, yumshoqqina мультируль, двухклиматный контроль. Undan tashqari беспроводной зарядка, электронный багаж va холодильник. Krossoverimiz 5 kishilik bo'lib, 455 litr bagaj hajmi undan tashqari xizmatingizda. Agar siz shahar ichida yursangiz va undan tashqari sizga tezlik yoqsa, marhamat, Arrizo 6 Pro sizni kutyapti. 1.5 turbina motor, 113 ta ot kuchi. LED faralar, undan tashqari глянцевый o'ziga xos облицовка. Ushbu спортивный avtomashinamizning слеповой zonasi, адаптивный круиз-контроль i, 360 kamerasi, полосодержатель. Undan tashqari mashina ikki xil rejimda, ekonom va sport rejimda yuradi. Беспроводной зарядка va холодильник ham siz bilan birgalikda. Undan tashqari yuqorida lyuki ham bor. Undan tashqari 40 million so'mlik foyda Arrizo 6 ta ham. Arrizo 6 avtomashinamiz old привод da bo'lishiga qaramasdan 17 lik balon diskalar. Undan tashqari ishonchli тормозной sistemasi. Mashinamizning orqa qismi juda ham ajoyib ko'rinishda, yangicha dizayn bilan. Undan tashqari 482 litr bagaj hajmi. Aka, ishoning, istalgan yukingizni bemalol solib ketishingiz mumkin. Yangilikning eng cho'qqisi Arrizo 8 gibrid. Avtomashinamiz 1.5 turbina motor, 347 ta ot kuchi, 1486 kilometr запас ход i. O'zgacha yangi ko'rinishdagi LED faralar, 18 lik balon. Bundan tashqari mashinamizda адаптивный круиз-контроль, полный панорамный люк. Avtomashinamizda бесключевой доступ, память сиденья, обогрев, обдув oldi сиденье larda, orqa сиденье larda esa обогрев bor. Eng asosiysi, avtomashinamizda hech qanaqangi start stop knopkasi yo'q. Ремень ni o'tkazasiz, tormozni bosasiz, bemalol yurib ketaverasiz. Agar siz Chery avtosalonidagi barcha avtomashinalarni test drive qilib ko'rishni istasangiz, marhamat qilib bizning Chery Limonadniy avtosaloniga tashrif buyuring yoki bo'lmasam ushbu telefon raqamlariga murojaat qiling. Biz sizni doim kutib qolamiz. Bizning manzilimiz Chery Limonadniy avtosaloni. Kartadan Chery Vlad yoki bo'lmasam улица Termizskaya 180 A deb yozsangiz chiqadi. Barchalaringizni Chery Limonadniy avtosalonida kutib qolamiz.